Batken oblasining Bujum qishlog'idagi o'rta maktabda 7 nafar o'quvchi kimyoviy moddadan zaharlanib kasalxonaga tushdi. Sog'liqni saqlash ministrligining matbuot xizmati xabariga ko'ra, o'quvchilar 18 may kuni maktabda kimyoviy moddaga zaharlanishgan. Unda maktab o'quvchilarining biri piligi bor kuyadigan modda topib olib, sinf ichida kuydirib, paydo bo'lgan yoqimsiz hid sababli tashqariga chiqishgan. Tanaffusdan keyin 21 o'quvchi sinfga qaytib kirgan. Kechga tomon ularning ayrimlarini ko'ngli aynib, bo'g'ila boshlaganini aytishgan. Hozirda zaharlangan 7 qiz kasalxonada, dastlab 3 nafari jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Ahvoli qoniqarli bo'lgandan so'ng qayta bolalar bo'limiga o'tkazilgan. Maylisuvdagi 295 harbiy qismida shartnoma asosida xizmat o'tayotgan harbiy 18 may kuni ehtiyotsizligi sababli vafot etdi. Qurolli kuchlar matbuot xizmati bildirishicha, marhumni sherigi avtomashina bilan urib ketgan. Harbiy olgan jarohati sababli Maylisuvdagi kasalxonada vafot etgan. Voqeani harbiy prokuraturaning Jalolobod garnizoni tekshirmoqda. Bozorqo'rg'on Arslonbob yo'li ko'chkidan tozalandi. Bu haqda Favqulodda holatlar ministrligining oblast boshqarmasi yetakchisi Abdusharif Bekilov bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, Qizilunkur qishlog'ida kecha 18 mayda shag'al tuproq aralash ko'chki bo'lgan. Yo'l tushdan keyin yopilib, ko'chki ko'lami oz bo'lganligi sababli to'liq tozalanib, kechga tomon ochildi. Eslatib o'tsak, yog'ingarchilik ko'p bo'lganligi tufayli Qirg'izistonda yer ko'chki, sel, suv toshqini xavfi saqlanib qolmoqda. Chet davlatlarining o'quv yurtlariga bo'lingan kvota o'lkada bir xil taqsimlanmayapti. Bu Jo'g'org'i Kengashning bugungi yig'inida aytilib, Fan va Ma'rif ministrligining ishiga ayrim xalq vakillari qanoatlanmaydi. Sababi bu yilgi o'quv yiliga Vengriyaga bo'lgan 25 o'ringa yuqori mansabda ishlagan amaldorlarning farzandlari o'tib, qolgan 100 ga yaqin o'quvchining hujjatlari noma'lum sabab bilan o'lkaga jo'natilmagan. Buni ministrlik inkor qilib, chet davlatidan kelgan bepul o'rinlarni bo'lishda hech qanday muammo yo'q deyishadi. Bu yilgi yangi o'quv yilida 5 davlatdan chaqiruv tushgan. Chet davlatlardagi o'quv yurtlarida qanday o'qisa bo'ladi va bu yil Qirg'iziston uchun byudjet asosida bilim olishga qancha o'rin berildi? Batafsil navbatdagi infografikada tanishasiz. Joriy o'quv yili uchun Vengriya mamlakatidan berilgan 25 kvota xalq vakillarining tanqidiga sabab bo'ldi. Sababi, tanlov vaqtida ariza bergan yuzlab bolalarning hujjatlari o'rniga amaldorlar farzandlarining ismlari yuborilgan. Bu borada deputat Janaraqayev bildirib, Fan va Ma'rif ministrligining ishiga norozi. Sababi, ijtimoiy kam ta'minlangan, lekin bilim olishni xohlaganlarning imkoni cheklangan. Mendagi ma'lumot bo'yicha Vengriyaga o'quvga bilim berүү ministrining stat katçısının kızı, Ufulle ministrliktin bölüm başçısının kızı, Jo'g'org'i Kengashning deputatının kızı, gerek bolsa ayrım aile hukumat başçılarının baldarına çeyin tizmege girip kalganı бұл абдан табышмақты. Мына таза коомду biz кантип куруп атканыбыздын далили ушул. Азыр билим берүү министринин сайтына кирсеңиздер, тизме Венгрияга окууга жиберилгендердин, сунушталгандардын tizmesi saytda жок. Aytilgan so'zlarni mazkur ministrlik inkor etib, Vengriyadan berilgan o'rinlarga Jalolobod va O'sh oblastlardan ham bitiruvchilar olinganligini aytishdi. Unga jami 118 nafar bitiruvchining arizasi kelib, tanlovda ularning o'qish vaqtidagi muvaffaqiyatlari va chet tilini bilishiga e'tibor qaratildi. Buning uchun ministrlik saytida oldindan ma'lumot berilib, tanlov mustaqil tahlilchilar tomonidan o'tkazilgan. Vengriyaga misoli 2 turdan ekzamen o'tib, birinchi turdu bilim berүү жана илим министрлиги өткөргөн. Буга атайын комиссия түзүлгөн. Комиссиянын ичине жарандык коомдон дагы өкүлдөрү кирген. Joriy yilda 5 davlat Qirg'iziston bitiruvchilari uchun bepul bilim olishga kvota ajratgan. Eng ko'p 400 o'rin Rossiyadan berilib, tanlovdan o'tganlar istagan oliygohda bilim olsa bo'ladi. Buning uchun Ma'rif ministrligining internetdagi sahifasidan ma'lumotlarni olib, o'quvchi shartlari bilan tanishish kerak. Tahlilchilarning so'zlariga ko'ra, o'rinlar Qirg'iziston bitiruvchilari uchun oz bo'lganligi sabab olis hududlardagilar qolib, amaldorlarning farzandlari foydalanishmoqda. Студенттерди тандаган учурда дагы ошол жанагы чиновниктердин таасир көрсөтүү мүмкүнчүлүгүн чектеп, өзүнчө бир көз каранды эмес бир комиссия түзүш керек дагы. Ал жана жалпы республикалык тестирлөө сыяктуу ошол кандайдыр бир чиновниктердин таасирине бир кирбей тургандай болуш керек деп эсептейм.
Imanqulov abituriyentlar chet davlatga o'qish uchun borayotganda Ma'rif ministrligi davlat manfaatini ham e'tiborga olishi kerak deydi. Tanlov ochiq o'tishni va o'quvchi tanlagan kasbi bo'yicha oldindan tayyorlab, yo'nalish berish kerakligini ham qo'shimcha qildi. Buning uchun tegishli tarmoqlar o'quvchilarni bepul to'garaklarda o'qishi uchun ham imkon yaratish kerak. Анан Американын окуу системасы кандай? Аларда мисалы үчүн бир семестрде болгону 4 эле сабак алат да. Бизде Кыргызстанда билесиңер да, университетте жарым жылда бир 12 саат, 20 сабакка чейин алышат. Баягы кереги жок сабактар аябай көп да. Joriy yilda Xitoy davlati ham qirg'izistonlik abituriyentlarni davlat hisobidan o'qitib, hukumat stipendiya to'lab berishni va'da qilmoqda. Unda o'quvchining til bilishi va maktabda olgan bali e'tiborga olinadi. Buning barchasi ularning talabi bo'lib, bilim berish ministrligiga aralashmaydi. Lekin tahlilchilar, xodimlar barchasini haqqoniy bajarish kerakligini ta'kidlashadi. Sababi mamlakat bo'yicha joriy yilda 60 mingdan ortiq o'quvchi maktabni tamomlaydi. Majnun Ulug'bek, Gulzara Baqayeva, Azamat Imanov, Intimaq, Bishkek. Кыргызстандык абитуриенттер 3 жол менен чет өлкөдөгү жогорку окуу жайга тапшыра алышат. Чет өлкөдөгү жошторго тапшыруу боюнча уюмдардын кеп кеңештери аркылуу Кыргызстан жана чет өлкөдөгү мамлекеттик жогорку окуу жайлар менен түзүлгөн келишимдин негизинде жана өз күчү менен тапшыруу. Кыргызстандык абитуриенттерге чет жерде окууга кеңеш берип, жол көрсөткөн бир нече уюмдар бар. Алар 2000-жылдан бери активдүү иштешет. Мамлекеттер аралык макулдашууларга келсек, кыргызстандык абитуриенттер Орусия, Туркия, Белоруссия, Казакстан, Кытай, Венгрия жана Тажикстанда бюджеттик негизде билим ала алышат. Быйылкы жылы бул макулдашуулар боюнча Кыргызстанга жалпы 488 квота берилген. Анын 400-ü Орусиядан, 5 орун Казакстандан, 10 орун Белоруссиядан. Кытай болсо 23 квота бөлгөн. Быйыл Венгриядан жана Тажикстандан биринчи жолу 25 бүтүрүүчүгө бюджеттик негизде билим алууга мүмкүндүк берилди. Эскертүү, бул квоталардын айрымдары бакалавр, магистратура, докторантура жана тажрыйба алмашууга каралган. Ал эми чет өлкөгө өз алдынча окууга тапшырууну каалагандарга эч ким жол көрсөтпөйт. Бирок азыр интернет аларга чоң жардамчы боло алат. Учурда стипендиялык, тажрыйба алмашуу программалары аябагандай көп. Чет өлкөлүк окуу жайларга тапшыруу үчүн абитуриент эң биринчи кезекте чет тилин, көп учурда англис тилин билиши жана аттестатында жакшы баалар болушу шарт. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы мааниге ээ эмес. So'nggi qo'ng'iroq bayrami uchun noqonuniy pul yig'ishlar nazoratga olinadi. Buning uchun oldini olish, tushuntirish ishlari olib borilishi kerak. Bu haqda bugungi hukumat yig'inida vitse-premyer ministr Cho'lpon Sultonbekova bildirdi. U pul yig'ish faktlari ro'yxatga olinsa, direktor javob berishini qo'shimcha qildi. Bu vaqtgacha Qirg'izistonda so'nggi qo'ng'iroq bayramini ko'ngilochar joylarda, kafe va restoranlarda, tabiat qo'ynida o'tkazishga, buning uchun pul yig'ishni taqiqlash bo'yicha buyruqqa Fan va maorif ministri Gulmira Qudayberdiyeva imzo qo'ygan. Buyruqning bajarilishi har bir maktabda kun davomida nazorat qilinishi bilan ta'minlanishi aytilgan. So'nggi qo'ng'iroqdagi xavfsizlikni ta'minlash uchun 4000 ga yaqin militsiya jalb qilinadi. Bu yil yozda o'quvchilarni dam olishi uchun respublika bo'yicha 582 lager bolalarni qabul qilishga tayyor. Ularda umumiy 24 mingga yaqin bolaga o'rin bor. Yozgi dam olish oylarida xavfsizlikni va tartibni saqlash uchun 1255 militsiya xodimi ishlaydi. Bu haqda Premyer ministr Cho'lpon Sultonbekova rahbarligi ostidagi hukumat yig'inida ma'lum qilindi. Yig'inda Fan va maorif ministrligi tomonidan 2017-yilgi yozgi ta'tilni o'tkazishga respublika byudjetidan 5 million so'm ajratilgani aytildi. Mablag' yozgi ta'tilni o'tkazish maqsadida Markaziy profsoyuzlar komitetiga o'tkazib beriladi. Bolalarni dam olishda tabiiy ofatlardan jabrlangan hududlardagi bolalar ham hisobga olingan. Hozirda lagerlarga boradigan bolalarning ro'yxati aniqlanib, o'qituvchilarni tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Ministrlik va mahalliy organlar tomonidan tegishli mablag'lar ajratiladi. Prezident Almazbek Atambayev ko'p farzandli onalarni taqdirlash to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga ko'ra, 7 yoki undan ko'p bolani to'liq tarbiyalab o'stirgan 1618 onaga qahramon ona ordeni topshirildi. 6 bolani tarbiyalab ulg'aytirgan 551 nafar ona shuhrati medali bilan taqdirlanadi. Bu haqda Prezident apparatining axborot siyosat bo'limi bildirdi. Prezidentning rasmiy saytiga e'lon qilingan mazkur ma'lumotga ko'ra, bunga loyiq bo'lgan onalarning ro'yxati ko'rsatilgan. Farmon imzolangan kuni kuchga kiradi.